assalomu alaykum hurmatli mijozlar mana bugun topshirgan ishlarimizdan bittasi namangan viloyati mingbuloq tumanida qilindi xudo xohlasa mana juda ham bir chiroyli chiqdi 26 metrlik joyiga o'rnatilgan eshik va romlarimiz золотой rangidan ya'ni shokoladdan oynalari yodoviy Hop, pastlari alkafon bo'lgan juda judayam bir chiroyli chiqdi ko'rishlaring mumkin yigirma olti metr mana shu ko'rib turgan romlaring bu yoq tomondan bitta bu tomondagisi eshik eshiklarni ochilib yopilishlariga bemalol ko'rishlaring mumkin juda judayam bir chiroyli o'rnatib mana zazorlari ustunlarni alkafolar bilan o'rab berganmiz har bitta romimizni razmeri 2 metrga bo'yi 260. Yani 2 metr bo'yi 260. oltmish har bittasini o'rtadan bittadan ochilishi bor ochilish mexanizmlari ham judayam bir chiroyli ochilib yopiladi sifatli ho'p Profilimiz rangi o'chmasligi bukilmasligiga 10 yilga garantiya bersak mana bu aksrlarizi ishlashiga 2 yildan 3 yilgacha kafolat beramiz Ha, ichki tomondan ko'rinishi Bu yoq tomonida ham yana bir 2 dona kichikroq bo'lgan romlari bor mana bu yerda yana bitta eshiklari bor oynalari mana shunaqa gulli tarzda berildi Ochiq ko'rinishi tashqi ko'rinishi yopilishlari yani mana ustunlarini o'ra berganmiz ozini rangidan past qismida fortochkasi bor 6 dona mana yani shu holatda chiqdi juayam bir o'zgacha mana shu pastda ko'rsatilgan nomerlarga bemalol murojaat qilib zakaz berishlaring mumkin yana bir chiroyli chiqqan joylardan bittasi burchak burchak yaxshilab e'tibor qiladigan bo'lsalaring burchagimiz o'zini rangida ajoyib imijda yaratildi bemalol o'zbekiston bo'ylab murojaat qilaverasizlar o'rnatib beramiz hammaga rahmat